Dasturimiz davom etadi. Sirdaryoda sodir bo'lgan qasddan odam o'ldirish bilan bog'liq jinoyatning tafsiloti ko'pchilikni e'tiborsiz qoldirmadi. Chunki Sirdaryo tumanida sodir bo'lgan mazkur qotillik ota va farzand tomonidan amalga oshirildi. Eng achirnarlisi unga sabab bo'ladigan azirlik bahona yo'q. Shunchaki, bir vaqtlar sobiq turmush o'rtog'i bo'lgan ayolining hozirgi turmush o'rtog'ini yo'q qilish payiga tushgan ota o'zining qabih rejasiga o'g'lini ham sherik qilgan. Natijada o'gay otasining qotiliga aylangan farzand yosh umrining 16 yilni qamoqda o'tkazadigan bo'ldi. Mazkur jinoyat sababchilariga nisbatan jinoyat ishlari bo'yicha Shirin shahar sudi tomonidan tayinlangan jazodan norozi bo'lgan ota va bola ishni viloyat sudida apellyatsiya tartibida ko'rib chiqilishini talab qildi. Lekin ikkinchi instansiyasida ham sud hukmi o'zgarishsiz qoldi. Mavzuni muxbirimiz Mahfurat Xudoyberdiyeva davom ettiradi. Sud majlisi raislik qiluvchi Sarmanov ishga oid dalillar, ekspertiza xulosalari, guvohlarning ko'rsatuvlarini batafsil o'rganmoqda. Shuningdek, ota-bola sudlanuvchining ham ko'rsatmasi tinglandi. Ularni shu holga tushishiga sabab bo'lgan voqelik esa tasodif emas, balki qasddan sodir qilinganligi sud majlisi davomida ayon bo'ldi. Chunki ayoli boshqa bir insonga turmushga chiqqanligi bilan bog'liq bo'lgan oilaviy kelishmovchilik sabab ota-bola qasd olish rejasini tuzadi. Oqibatda bir inson umriga zomin bo'ldi. Ya'ni sudlanuvchi otaning ayoli turmushga chiqqan marhum Astanaqulov bilan telefon orqali bir-birlarini haqorat qilganligi vaji bilan uning hayotiga nuqta qo'yishni o'zlariga maqsad qilishadi va shunday bo'ladi ham. Jinoyat quroli sifatida temir quvur bo'lagini ishlatishib, Astanaqulovning bosh qismiga o'ta shafqatsizlarcha bir necha marotaba zarb bilan urib, uni qasddan o'ldirishadi. Sudlanuvchilar o'zlari bilan oldindan oilaviy nizoda bo'lgan mahalladoshini qasddan o'ldirish maqsadida oldindan jinoyat til biriktirib, marhumning yashash xonadoniga borib, qo'llarida bo'lgan temir tayoq va boshqa jismlar bilan qasddan og'ir tan jarohati yetkazib, qasddan o'ldirishgan. Olgan tan jarohatlari natijasida marhumga shoshilinch yordam ko'rsatish maqsadida shu hudud profilaktika inspektorining avtomashinasida olib ketilayotganda yo'lda vafot etgan. Sud majlisida sudlanuvchi o'g'il esa otasi Astanaqulovni urmaganligini, bu ishda otasining aybi yo'qligini sudga ma'lum qilib, mazkur qotillikni bir o'zi qilganligini aytib, qilmishidan pushaymonligini, jazo tayinlashda yengillik berilishini so'radi. Lekin jabrlanuvchining qonuniy vakili sifatida sudda ko'rsatma bergan sudlanuvchining sobiq ayoli, o'g'li va sobiq turmush o'rtog'i birgalikda Astanaqulovning boshiga 3-4 marotaba urganligini, farzandini jinoyat sodir etishga sobiq turmush o'rtog'i undaganligini to'liq tasdiqladi va dalillar bilan asoslab berdi. Sud hodisa joyini, murdani ko'zdan kechirish ko'rsatuvlarini, hodisa joyida tekshirish bayonnomalari, fotosuratlar va ashyoviy dalillarga tayanib, shuningdek, Sirdaryo viloyati Asaf va ruhiy kasalliklar dispanserining sudlanuvchi ota-bolaning ijtimoiy xavfli qilmish sodir etayotgan vaqtida o'z xatti harakatlarni idrok etib boshqara olishgani haqidagi xulosalarga asoslanib, sudlanuvchilarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97 moddasining 2-qismi VJP bandlari bilan otasiga 15 yil, farzandiga 16 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Shu zaylda ota bolaning jinoyatiga yarasha jazo tayinladi. Jahlni aqldan ustun qo'ygan bu ota bola insonning hayoti qanchalik qadrli ekanligini endilikda panjara ortida o'tirib, ozodlikdan mahrum bo'lgan holda tushunib yetadigan bo'ldi. Bu kun Mahfurat Xudoyberdiyeva va O'tkir Baymatov.